Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari, YouTube texnika ishqibozlari. Siz bilan yana ekran qarshisida diydorlashib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Ushbu dasturimizga ketgan mehnatlarni e'tiborga olgan holda bir dona like tugmachasini bosib qo'yib, obuna bo'lmagan holda tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalarni yoqib qo'yishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Shunda siz ushbu chiqarayotgan yangi texnikalarimiz narx-navolarini birinchilardan bo'lib bilib olishingiz mumkin. Eslatib o'tamiz, agarda kimdadir sotiladigan texnikalardan bo'lsa, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilsangiz, sotilishida biz yordam beramiz. Videomizni ushbu texnikalar yordamida tayyorlashga harakat qildik. Narx-navolar bilan albatta video davomida tanishib o'tishingiz mumkin. Demak, biz esa uzoq cho'zmagan holda ushbu dasturimizni boshladik. Marhamat, tomosha qiling. Bugungi ushbu dasturimizni Buxoro viloyatidan ushbu TT80 rusumli traktorimiz boshlab beradi. Bizda texnika haqida ma'lumot berishni boshladik. Juda idealli holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda. Birorta ham kamchiligi yo'q, yurish tortishlarda umuman muammo yo'q deb aytib o'tishmoqda. Holati zo'r, 45 million so'm so'ralmoqda ekan, kelishlar do'stida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha savollar, ma'lumotlarga ehtiyoj sezsangiz, mana shu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan. Bulardek aytib o'tganimizdek, manzilimiz Buxoroda. Navbatni esa keyingi ushbu MTZ80 rusumli traktorimizga beramiz. Holati va ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tamiz. Juda idealni yaxshi holatda ishlab turibdi deb aytib o'tishmoqda. Xarajatlik, rasxodlik joyi hozirda yo'q, yurib turgan texnika. Ushbu texnikamizga 28 million so'm narx so'ralmoqda ekan. Kelishamiz ozmi sifatiga ham albatta deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Xorazmda. Marhamat, texnikamizning holatiga o'zingiz ko'rib baho bering. Va keyingi navbatni ushbu taqir rusumli traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tishni boshladik. Ushbu VDSH traktorimiz sotuvga qo'yilgan, ishlab turgan texnika 1993 yilda ishlab chiqarilgan deb aytib o'tishmoqda. Hamma hujjatlari joyida texnikamizning. Xullas, ideal holatda ishlab turgan texnika. Ushbu texnikamiz 35 million so'm so'ralmoqda ekan yakka holatda, kelishlar ustida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz bu ham Xorazmda. Keyingi navbatimizda esa ushbu yumuz traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tishni boshladik. Komplekt holda sotuvga qo'yilgan, video davomida qo'shimcha ayrimlar bilan ham tanishtirib o'tamiz. Rullari gidravlik holatda ushbu texnikamizning, faqat naqdga sotiladi texnika deb aytib o'tishmoqda akalarimiz. Qo'shimcha holatda pulligi bor qo'shib beriladi ushbu texnikaga. Xullas, ideal holatda ishlab turgan texnika, holatlariga gap yo'q texnikamizning. 26 million so'm so'ralmoqda ekan, kelishlar do'stida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Qashqadaryo shahri Sabzda. Navbatni esa ushbu mini traktorimizga beramiz. Holati bilan ham tanishtirib o'tishni boshladik. Ushbu texnikamizning motorlari ham moyimaydi, balonlari yangi holatda deb aytib o'tishmoqda. Yurish tortishida ham umuman muammo bo'lmaydi texnikaga deb aytib o'tishgan. 4000 narx so'ralmoqda ekan, kelishlar do'stida deb aytib o'tishmoqda ushbu texnikamizga. Albatta savdosi bor, kelishtirib berishadi. Yili 1992 yil ekan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekrandagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Samarqand, Urgutda. Azizlar, navbatni esa ushbu MT80 rusumli traktorimizga beramiz. Holat ma'lumotlar bilan tanishtirib o'tishni boshladik. 1999 yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnikamiz qora motorlarda turib, qiynalmagan texnika deb aytib o'tishmoqda akalarimiz. Orqa balonlari yangi holatda turibdi ushbu texnikamizning. Xullas, ideal holatdagi texnika 6,5 ming so'ralmoqda ekan, kelishlar do'stida deb aytib o'tishgan. Qo'shimcha ma'lumot savollar uchun ushbu ekraningizdagi raqamlarga murojaat qilishingizni so'rab qolgan bo'lardik. Manzilimiz Toshkentda. Aziz do'stlar, shu bilan bizning bugungi ushbu dasturimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling. Keyingi yangi dasturlarda uchrashguncha xayr deb qolamiz.